alkendan epoksid olinishi va epoksidning kislotali gidrolizi anti birikishga ega bo'lgan diol olishda eng asosiy ahamiyatga ega bo'lgan reaksiyalardan biri hisoblanadi o'z gapimni yana bir bor takrorlayman bu reaksiyani ishlatishdan maqsad ya'ni epoksid olish uni kislotali gidroliz qilishdan maqsad alkenga ikkita gidroksid guruhini anti holatda biriktirish demak mana bu molekula bizda epoksid deyiladi epoksid ba'zida bunday moddani oksiran ham deyishadi oksiran eslab qoling va ba'zida alkenoksid ham deb nomlanishi mumkin masalan alken sifatida etilen ishlatilgan bo'lsa undan hosil bo'lgan epoksidni etilen oksid deb ham nomlashadi va epoksid bo'lishi uchun molekulada ikkita uglerod va bitta kislorod uchtalik xalqani hosil qilishi kerak va mana shu epoksidni biz kislotali gidrolizini kuzatsak gidroliz deganda biz molekulaga suv qo'shilishi va ma'lum bir bog'lar uzilishini tushunamiz bu yerda h uch o plus ya'ni gidraksonik kationi degani mana shu gidroliz jarayoni kislota ishtirokida ketyapti degani buning natijasida bizda ikkita gidroksid guruh alken qo'shbog'ida joylashgan ikkita uglerodga anti holatda ya'ni qarama qarshi birikmoqda va albatta bu holatda har doimgidek alkenning qo'shbog'idagi pibog' uzilishi kuzatilyapti demak ikkita bosqichni ko'rishimiz kerak ikkita bosqichning mexanizmini ko'rib chiqamiz avvalambor epoksid hosil bo'lishiga e'tibor qarataylik epoksid hosil bo'lishi uchun biz alkenga peroksi kislota ba'zida perkarbon kislota per deb nomlanuvchi mana bunday formulaga ega bo'lgan moddani qo'shamiz r er, bu yerda radikal masalan metil etil yoki bo'lmasa istalgan bir radikal bo'lishi mumkin mana shunday ko'rinishdagi moddani biz alkenga qo'shsak epoksid hosil bo'ladi ba'zida bu modda o'rniga vodorod peroksid yoki bo'lmasa etilen moddasiga maxsus modda sifatida kumush oksidi ham qo'shilishi mumkin aynan epoksid hosil qilinishi uchun demak biz reaksiya mexanizmini ko'rib chiqamiz reaksiya mexanizmining asosiy nuqtasi shundaki bu yerda har doim kislorod kislorod bog'iga ega bo'lgan ya'ni perroksiy guruhga ega bo'lgan modda ishlatilishi shart va buning ahamiyati nimada bu yerda aynan sakkiz elektronli reaksiya kechadi sakkiz elektronli reaksiya degani bu reaksiya davomida sakkizta elektron o'z joyini o'zgartiradi ya'ni joyini o'zgartiradi deganda bizda to'rtta bog' ko'chishi kuzatiladi xo'sh buni ko'rib chiqishimiz kerak bizda bilamiz mana bu kislorod kislorod o'rtasidagi bog' ancha kuchsiz bog' hisoblanadi bu yerdagi elektronlar qo'zg'alish ehtimolligi katta bundan tashqari bizning mana bu pi bog'imizni hosil qilgan p elektronlar ham reaksiyada qatnashish imkoniyatiga ega ya'ni ular ham aktiv elektronlar hisoblanadi va yana bir narsaga e'tibor qarating mana bu kislorod bu vodorodga juda ham yaqin joylashgan va bu kislorodning o'zi mana bu elektronlari bilan vodorod bilan bog' hosil qilishi mumkin demak bu jarayonda 8 ta elektron ko'chishi yoki bo'lmasa 4 ta kimyoviy bog' ko'chishi kuzatilishi kerak ekan demak e'tibor beramiz qanday qilib bu jarayon amalga oshadi mana bu elektronlar bizda e'tibor bering bu uglerod bilan bog' hosil qilishda qatnashadi shu vaqtning o'zida mana bu pi bog'ni hosil qilgan elektronlar bu uglerod bilan kislorod o'rtasida bog' hosil qilishda qatnashadi va endi bizda mana bu elektronlar ya'ni p bog' hosil qilishda qatnashgan elektronlar kislorod bilan vodorod o'rtasida bog' hosil qilishga qatnashadi va mana bu kislorodlar o'rtasidagi bog'ni hosil qilgan elektronlar esa bu yerdagi bog' ustiga ko'chib o'tadi natijada bizda mana bunday mahsulot hosil bo'ladi demak e'tibor bering hosil bo'ladigan mahsulotga bu alkenimizda quyidagicha o'zgarish yuzaga kelyapti uglerod uglerod to'rtta bog'ga ega edi demakki bitta bog'ni oldinroqda chizaman bitta bog'ni orqaroqda mana bu yerda ham bitta bog'ni oldinroqda chizaman bitta bog' orqaroqda va ikkita bog' hisobiga uglerodlar kislorod bilan bog'lanyapti mana bu kislorod bilan va bu kislorodimiz bu uglerodga endi qo'sh bog' orqali bog'lanmoqda bu uglerodimiz esa bu kislorodga oddiy bog' orqali birkmoqda kislorod vodorod bilan bog' hosil qilgan va bundan tashqari uglerod radikalga bog'langan agarda elektronlarni qo'yib chiqadigan bo'lsam bu bo kislorodda endi hozircha to'rtta elektron mana bu kislorodda ham to'rtta elektron ko'chgan bog' elektronlarni alohida ranglar bilan ifodalaymiz keling mana bu bog'ni ko'radigan bo'lsak bu bog' elektronlar mana bu yerga ko'chib o'tdi bundan tashqari bizda masalan mana bu bog'ni oladigan bo'lsak bu elektronlar kislorod bilan vodorod o'rtasidagi bog'ni hosil qilib beryapti mana bu bog'ni boshqa rang bilan belgilayman masalan mana bu bog'ni o'zimizga belgilaydigan bo'lsak bu elektronlar bizda uglerod bilan kislorod o'rtasida bog'ni hosil qilyapti va pushti bog'larni belgiladim mana bu bog'lar qoldi qizil bog'lar bilan belgilayman ya'ni qizil rang bilan bu elektronlarni belgilayman bu elektronlar bizda kislorod bilan uglerod o'rtasidagi bog'ni hosil qildi va albatta mana bu kislorodda ham 4 ta elektron hali hamon bor demak mana shunday ko'chish hisobiga bizda epoksid va karbon kislota hosil bo'lyapti yana bir bor aytib o'taman mana bunday moddalar ba'zida perkarbon karbon kislota ba'zida esa peroksikarbon kislota deb nomlanadi bunday ikki xil nomlanish bitta ko'rinishdagi moddalarni ifodalab beradi biz birinchi bosqichning mexanizmini ko'rib chiqdik va e'tibor qarating mana bu kislorod ikkita uglerodga birdaniga bog'langan shuning uchun bu jarayonni biz ikkilanmasdan sin birikish deymiz chunki kislorod tekislikning ikkita tarafida bir vaqtning o'zida bo'la olmaydi shuning uchun ham kislorod ikkita uglerodga molekulaning bir tarafidan birikadi sin birikish yuzaga keladi endi keyingi holatga e'tibor qaratamiz keyingi bosqich bizda kislotali gidroliz bo'lishi kerak to'g'rimi kislotali gidrolizni ko'rib chiqamiz buning uchun aniq bir molekulani yozib olaylik bizga yoqimli bo'lgan mana bu barcha reaksiyalarimizda qatnashadigan siklogeksen molekulasini olamiz siklogeksen molekulasi birinchi bosqichda biz aytib o'tdik peroksid hosil bo'lishi kerak ya'ni r s o yana bitta kislorod yana bitta kislorod va vodorod ko'rinishdagi modda reaksiyada qatnashadigan bo'lsa bizda mana bu molekula o'ziga kislorodni biriktirib olishi kerak ya'ni buning natijasida men molekulani mana bunday chizib turishim mumkin hozircha stereo kimyoni hisobga olmasdan mana bunday holatda molekulani chizib beraman mana bunday va shuni hisobga olingki bu yerda kislorod yoki molekulaning yuqori tarafidan kelib birikishi mumkin yoki bo'lmasa past tarafidan kelib birikishi mumkin agarda kislorod yuqori tarafdan kelib birikkan bo'lsa men mana shu molekulaning ikki xil ko'rinishini alohida chizishim kerak bo'ladi ya'ni bunda biz birinchi holatda kislorod yuqoridan kelib birikyapti deb olamiz masalan mana bunday molekulani chizadigan bo'lsam u holatda bizning kislorodimiz mana bunday birikyapti to'g'rimi va natijada biz ikkinchi bosqichni aynan bu molekulaning pastki qismida davom ettirishimiz kerak chunki yuqori qismda kislorod fazoviy qarshilikni paydo qildi ikkinchi bosqichda biz bu molekulaga kislotali gidroliz jarayonida gidraksonik katonni qo'shishimiz kerak gidraksonik kationni men masalan mana bu yerdan chizadigan bo'lsam demak mana bu yerdan gidroaksonik kationini chizaman 3 ta vodorodga ki ega kislorod va musbat formal zaryadga ham ega endi bu zarracha bilan mana bu zarrachaning reaksiyasini ko'rishimiz kerak albatta biz mana bu elektronlar bilan bu yerga hujum qilganimizda bizga juda ham oson bo'lgan bo'lar edi reaksiya mexanizmini ifodalash ammo buning ilojisi yo'q mana bu modda bizda asos sifatida reaksiyada qatnasha olmaydi u kuchli kislota demak u o'zining protonlarini kimgadir berishi kerak bu yerda esa bizning asosimiz mavjud mana bu kislorod hali hamon asos xossasini o'zida namoyon etadi chunki unda juft elektronlar bor demak u mana bu protonlarni biriga hujum qiladi va protonni o'ziga biriktirib oladi natijada bizda quyidagicha zarracha hosil bo'ladi demak olti a'zoli halqamiz hali hamon mana bunday ko'rinishga ega va bu halqada demak kislorod chiqib turibdi deb oladigan bo'lsak kislorodni endi yuqoriroqda chizaman mana bunday kislorod o'ziga bitta vodorodni biriktirib oldi uning ikkitagina elektroni qoldi va shundan keyin unda musbat formal zaryad hosil bo'ladi bu zarracha bizda galonium siklik kationiga juda ham o'xshaydi mana bu yerda esingizda bo'lsa x atomi joylashar edi va unda ham musbat formal zaryad bor edi bu reaksiyani biz aynan mana bu alkenlarga galogen birikishi yoki bo'lmasa galogidrin birikishi reaksiyasida ko'rib chiqqan edik va xuddi shu holatda esingizda bo'lsa men mana bunday zarrachani sigma kompleks deb aytgan edim va bundan tashqari mana bu atomning elektromanfiyligi ikkita uglerodning elektromanfiyligidan katta bo'lganligi uchun bu ikkita uglerodda endi bizda mana bunday delta plyuslar hosil bo'lar edi ya'ni bu yerda musbat qutublanish yuzaga keladi bu musbat qutublanish bizda elektrofil markaz va elektrofil markazga bizda nukleofil hujum qilishi kerak qanday nukleofil bizda mavjud bizda albatta suv molekulasi bor suv molekulasi endi bu zarrachaga hujum qiladi suv molekulasini yozib olamiz mana bunday ko'rinishda va suv molekulasining mana bu yerga hujumidan so'ng kelinglar biz bu yerga hujum qilib ko'ramiz yoki bo'lmasa bu yerga hujum qilib ko'ramiz mana bu yerga hujum qilib ko'raylik birinchi safar va natijada qanday zarracha hosil bo'ladi demak aytishim mumkinki agarda suv molekulasi bu yerga hujum qilsa bizda mana bunday zarracha hosil bo'ladi olti a'zoli xalqani chizishim kerak mana bunday va suv molekulasi endi bu molekulaning pastki tarafidan kelyapti mana bunday musbat farma zaryadga ega bo'ladi ikkita elektroni bor bo'ladi va bu yerda kislorod endi mana bu bog'ni uzishga majbur bo'ladi va bu bog' elektronlari kislorodga o'tib ketadi natijada bizning kislorodimiz faqatgina bu uglerodga bog'lanadi va OH ko'rinishida yana ikkita juft elektronga ega bo'ladi ikki juft elektronga ko'rib turganingizdek bu yerda ikkita kislorodlar mana bu molekulaga anti birikmoqda reaksiyamizning oxirgi bosqichi albatta mana bu protonning qoyib yuborilishi bilan yakunlanadi agarda bizning mana bu suv molekulamiz bu tarafdan hujum qilsa-chi, qanday zarracha hosil bo'lar ekan uning uchun men mana bu yerdan xuddi shu molekulani chizib olaman mana bunday holatda kelinglar demak bunda bizning suv molekulamiz endi mana bu tarafdan hujum qilish kerak kislorodga ki bog'lanishini chizib olishim kerak buning uchun epoksidimizdagi kislorod bitta vodorodga ki bog'lanmoqda bu yerda musbat formal zaryad bor juft elektron ham bor mana bu elektronlar endi u yerga emas balki mana bu yerga hujum qiladi va buning natijasida bizda quyidagicha mahsulot hosil bo'ladi demak yana bir bor xuddi shu molekula skeletini chizib olaman mana bunday va endi kislorodimiz bu bog'ni uzishga majbur bo'ladi bu bog' elektronlari kislorodga o'tib ketadi natijada kislorod faqat mana bu uglerod bilan bog'lanib qoladi OH ko'rinishida va uning 4 ta elektroni mavjud bo'la oladi va endi bizning suv molekulamiz molekulaning past qismidan keldi shuning uchun uni men <unmanyan> mana bunday chizaman bu safar ham unda ikki juft elektron qolyapti va u musbat formal zaryadga ega bo'lmoqda ko'rib turganingizdek ikki xil zarracha hosil bo'ldi va bu ikki xil zarrachadan ikki xil gidroksid guruhi hosil bo'ladi ularni ham chizib olishimiz mumkin mana bunday ko'rinishda demak mana bunday ko'rinishda agarda bitta proton chiqib ketadigan bo'lsa bizning mana bu molekulamizdan unda bu yerda gidroksid guruhi yuqorida bu yerda esa pastda joylashmoqda mana bu zarrachamizdan bitta proton chiqib ketsa proton albatta yana bir suv molekulasiga birikib chiqib ketadi buning natijasida bizda quyidagicha molekula hosil bo'ladi mana bunday demak bu safar endi gidroksid guruhimiz mana, Man mana, türü mana bu yerda yuqoriga chiqib turibdi kelinglar boshqa rangda belgilayman gidroksid guruhlarni mana bu yerda yashil rangda joylashsa bu yerda ham yashil rangda joylashadi bu yerda pastga tushib turadi mana bunday va natijada ikkita turli xil moddalar hosil bo'lyapti ammo bu ikkita turli xil moddalar bir birlari uchun ko'zgu izomerlari hisoblanadi masalan agarda men ularning orasiga ma'lum bir ko'zguni qo'yadigan bo'lsam kattaroq ko'zga qo'yganimiz ma'qul edi yu mayli bu ham bo'laveradi bizga mana bunday bu zarrachaning ko'zgudagi tasviri mana bu yerda hosil bo'lyapti bu gidroksid guruh pastga tushib turibdi tu ko'zguga yaqinroq bu yerda ham gidroksid guruh pastga tushib turibdi tu ko'zguga yaqinroq bu gidroksid guruh ko'zgudan uzoqroq va yuqorida mana bu gidroksid guruh ham ko'zgudan uzoqroq va yuqorida albatta men mana bu gidroksid guruhlar bilan uglerod o'rtasidagi bog'larni har xil uzunlikda chizyapman bu molekulamizda bog'lanish yaxshi ko'rinishi uchun chalkashlik yuzaga kelmasligi uchun albatta bu bog'lar aslida bir birlariga teng uzunlikka ega bo'ladi endi eng yuqoriga qaytsakchi mana bu nuqtaga aytib o'tgan edim bu epoksid guruh molekulaning ustida emas ostida ham yuzaga kelishi mumkin edi bir marta chizib ko'rsataman bu bosqichni to'liqligicha davom ettirmaymiz nima uchunligini hozir aytib o'taman demak agarda olti a'zoli xalqani mana bunday chizadigan bo'lsam bizda e'tibor bering epoksid guruh pastda ham bo'lishi mumkin edi haqiqatdan ham va mana bu molekula bilan bu molekulaning umuman farqi yo'q chunki bu molekulani ham o'rtasidan simmetriya o'tkazish mumkin simmetriya tekisligini bu molekulaning ham o'rtasidan simmetriya tekisligini o'tkazish mumkin ya'ni ular bir birlari uchun ko'zgu izomerlari ya'ni bo'la olishmaydi ular ikkita bir xil modda ular bir biri uchun teng deb mana bunday bir xil modda ekanligini ko'rsatishimiz mumkin shuning uchun keyingi mexanizmni mana bu moddada davom ettirsangiz ham xuddi shu pastdagi ikkita molekula hosil bo'ladi va shuni ham aytib o'tish kerakki hattoki molekulaning o'rtasidan mana bunday simmetriya tekisligi o'tkazishni iloji bo'lmaganida ham masalan bitta metil guruh chiqib turgan bo'lganda ham mana bu yerdagi ikkita mahsulot baribir bir xil bo'laverar edi chunki bizda ikkita uglerodga bir xil o'rinbosar birikmoqda agarda ikkita uglerodga ikki xil o'rinbosar birikkanida aytishimiz mumkin edi har xil modda chiqishi mumkin deb ammo bu holatda unday bo'lmaydi agarda asimmetrik molekula bo'lganda ham epoksidlanishdan so'nggi diol hosil bo'lish reaksiyasida doim mana bu ikkita mahsulot hosil bo'ladi va ular bir birlari uchun enantiomerlar hisoblanishyapti chunki ular ko'zgudagi bir biriga mos tushmaydigan ko'zgu izomerlari ya'ni bir biriga mos tushmaydi degani ko'zguda mos tushadi ammo ularni ul ustma ust qo'ymoqchi bo'lsak e'tibor bering chap tarafda bu yerda gidroksid guruh pastda bu yerda esa chap tarafda gidroksid guruhi yuqorida ya'ni molekulalarni ustma ust qo'yganimizda ular ul mos kelishmaydi ko'zguda esa ular ul bir birining tasvirini hosil qilishadi va bunday moddalarni eslatib o'taman biz enantiomerlar deb aytar edik endi xulosa chiqaramiz ya'ni bizda qanday reaksiya ketdi aslida mana bunday siklogeksen molekulamiz bor edi siklogeksen molekulasiga biz birinchi bosqichda nima qo'shdik qandaydir peroksiy karbon kislota qo'shdik masalan peroksiy atsetat kislota deb olaylik CH3 CH3 hash uch s o deb yozsa ham bo'laveradi buning farqi yo'q buning zarari ham yo'q mana bunday to'liq yozishning ikkinchi bosqichda esa biz kislotali gidrolizni amalga oshirdik h uch o plyus bu yerda siz sulfat kislotani ishlatishingiz mumkin xlorid kislotani ishlatishingiz mumkin albatta xlorid kislotani ishlatish ba'zi bir qo'shimcha reaksiyalarga olib kelishi mumkin chunki xlorid kislotadan hosil bo'ladigan xlorid anyoni bu nuklefil hisoblanadi mana bu reaksiyamizga xalaqit berishi mumkin shuning uchun mana bu yerda sulfat kislota yoki fosfat kislota ishlatilgani ma'qul natijada bizda qanday mahsulot hosil bo'lyapti mana bunday ikkita mahsulot hosil bo'lyapti ularni biz tasvirini ko'raylik ya'ni molekulaga yana yuqoridan qarab ko'ramiz va o'zimiz uchun odatiy bo'lgan tasvirni hosil qilamiz mana bu yerda bizning ko'zimiz joylashgan deylik va yuqoridan e'tibor qaratyapmiz ma'lumot uchun aytib o'taman bizning e, boshimizning yuqori qismi mana bu tarafda joylashyapti va boshimizning pastki qismi masalan og'zimiz mana bu yerda joylashyapti deb qabul qiling shunda molekulani yaxshiroq tasavvur qila olasiz demak bu holatda bu molekulamiz qanday ko'rinishga ega bo'lyapti mana shu molekulani chizaman siklogeksan halqasi va yuqori <yukara> tarafdagi gidroksid guruh tekislikning orqasida shuning uchun men mana buyrda, bu yerda tekislikning orqasida qilib chizishim kerak bu gidroksid guruhni yani, mana bunday OH guruh tekislikning orqasida vodorod esa oldinga chiqib turibdi bu gidroksid guruh ya'ni pastdagi uglerodda joylashgan gidroksid guruh bizga yaqinroq joylashyapti demak tekislikdan oldinda mana bunday va vodorod tekislikning orqasida bu molekulani chizadigan bo'lsamchi u holatda siklogeksan halqasini chizib olishim kerak va gidroksid guruh yuqoriga uglerodda bizga yaqinroq joylashyapti agarda mana bu yerdan tasavvur qiladigan bo'lsak demak gidroksid guruhi oldinga chiqib turibdi va vodorod orqada joylashmoqda vodorodlarni ham belgilayapman mana bu konfiguratsiya yaxshi ko'rinishi uchun bu uglerodda esa gidroksid tekislikdan orqada shuning uchun mana bunday ko'rinishda chizamiz uni va vodorod bizda oldinga chiqib turibdi ko'rib turganimizdek ikkita uglerodda mana bu ikkita uglerodda konfiguratsiya har xil bu ikkita uglerodda ham konfiguratsiya har xil demak molekuladagi barcha xirol markazlar konfiguratsiyasi almashgan va aytish mumkinki bu yerda ikkita enantiomerlar hosil bo'lyapti biz mana bu yerda ko'zguda ham buni ko'rdik ikkinchi tarafdan reaksiyaning asosiy ma'nosini yana bir bor takrorlayman biz epoksid olishimiz va kislotali gidroliz qilishimiz bizda molekulada alkendan diol olinishi uchun kerak va bu diolda ikkita gidroksid guruh anti birikishga ega bo'ladi